Assalomu alaykum, og'a. O'dalarchi so'm ekan bular? 700 so'mdan. O'dalar 700 ming so'mdan. Pritsepda turibdi. Novdarakniki og'a? Bu iyda erik. Jida bilan Erik. erikniki. Bu nelarning доставка si bor endi bunaqa? Shu 4 kil bo'yicha ham ber. 4 kilo bo'yicha ham ber. Agar bu ellikqal'a, Bo'ston telefondan bo'lsa, olib boraveramiz. Olib borib berasiz. Beruniydan bo'lsa. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 319 45 42. Do'stlar, murojaat etaverasizlar, kelishib olib borib beradilar. Tayyor sabri turibdi. Assalomu alaykum, og'a. O'dinlar necha so'm bo'ldi ekan bular? O'dinlar 1 million so'mdan. Bu novdarakniki bular? Erik bilan Gujum. Erik bilan Gujum. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 957 57. 99 957 57 10. Nelardan olib borib berasizlar доставка da? 4 yil bo'yicha доставка bor. Ha, 4 kunni o'zi bo'yicha sirtqa chiqayin. Agar Yellikqal'a, Beruniy, Bo'ston telefon etsa, kelishgan holda bo'ladi bulari. Do'stlar, murojaat etaverasizlar, kelishib olib borib beradi og'amiz. Assalomu alaykum, og'a. Bu odillar necha so'm bo'ldi ekan? 700. Odillar 700 ming so'mdan loboda. Доставка nelardan bu, og'a? Доставка 4 yil bo'yicha. 4 yil bo'yicha. Agar Yellikqal'a, Bo'ston, Beruniy telefondan bo'lsa, ularga kelishgan holda olib borib berasizlar. Kelishgan holda olib boramiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 91lik 91 394 394 52 92. 52 90 2. 92. Do'stlar, murojaat etaverasizlar, kelishib olib borib beradi. Bu novdarak ekan bu? Iyda, iyda. Ha, bu jiydadan axir. Assalomu alaykum, og'a. Assalomu alaykum, yo'llar bo'lsin. O'dinlar necha so'm ekan, og'a? O'zimlar shu 750 aytib turibmiz, qaytib kelishib beramiz. 750 aytib turibsiz, kelishib berasizlar. Nelarning доставка si bor bunaqa? Shu 4 kun. 4 yil. O'zi ava. Agar chetroq Yellikqal'a, Bo'ston, Beruniy telefondan bo'lsa, Olib boramiz, meta ochilsa boramiz. Ha, meta ochilsa olib borib berasizlar axir. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 97lik 97lik 059 059 59 53. 59 53. Novdarakniki bog'i? Bu jiyda bu, jiyda. Ha, jiyda bu. Do'stlar, tayyor pecha solib yoqib berib, issida o'tirasizlar. Yaxshi, sog'im qaysi kanali? 4 yil tobog'i. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan bu odillar? 800 beramiz. 800 kelishib berasizlar. Novniki, novdarakniki ekan bu? Jiyda bilan Gujum. Nelarning доставка bor, og'a? 4 kun o'zini. 4 kun o'zini. Agar Beruniy, Yellikqal'a telefondan bo'lsa, ish oladi. Kelishib beramiz. Kelishib olib borib berasizlar. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 90lik 662 67 64. Do'stlar, murojaat etaverasizlar, Loboda kelishib olib borib beradilar. Assalomu alaykum, og'a. Assalomu alaykum. O'dinlar necha so'm ekan? O'dinlarni 1,5 aytib turibmiz. O'dinlar 1,5 million so'm aytib turibsiz. Do'stlar, Ichida. Lifomatskiy dolib turibdi. Tayyor olib borib, yoqib issida o'tiradi uni. 2 lifon chiqadi. 2 lifon chiqadi axir buni o'zi. Novdarakniki bu? Bu ne bu? Jiyda bu. Ha, jiydadan. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 94lik 94 031 031 96 02. 96 02. Telefon. Доставка nelargacha bor? 4 yilning ichida bor. 4 kun ichida bor. Ava. Agar- Araqa chiqsa добавка qo'shiladi. Ha, kelishgan holda chiqsa, ava, kelishgan. Beruniy, Yellikqal'a telefondan bo'lsa, kelishib olib borib berasizlar. Berasizlar. Savdosini bersin, og'a. Assalomu alaykum. O'dinlar necha so'm ekan bular? 600 bu. Bular 600 ming so'mdan. Bu ham lifon matsiylar turibdi, do'stlar. Bu novdan buni? Novdarakdan bor. Aralash bu. Jidam bor, qaramam bor. Jiyda Gujum aralash ekan. Bu доставка si nelar edin bog'a? 4 kun ichida. 4 kun ichida. Bu tok bergan uzoqqa bora olmayman. Ha, bu tok turidi axir bu. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 91 91 385 385 86 83. 86 83. Do'stlar, murojaat etaverasizlar. Og'amiz olib borib beradilar enang доставка. Assalomu alaykum, og'a. O'dinlar necha so'm bo'ldi ekan, og'a? 900 aytib turibmiz. 900 aytib turibsiz. Bu novdarakniki, og'a? Gujum, Gujum. Bular Gujum axir. Nelardan доставка bog'a? Доставка ketaveramiz, chiqqan yerdan ishlayveramiz. Ellikqal'a, Bo'ston, Beruniy. Rayonda ishdan ketaveramiz. Kelishgan holda olib borib berasizlar. Olib borib beramiz. Telefon nomeri aytib o'tasizmi? 99 99 456 456 84 34. 84 34. Do'stlar, murojaat etaverasizlar, kelishib olib borib beradi og'amiz. Tayyor chopilib turibdi, pecha solib issiqqina o'tirasizlar. Urganch bo'lsam ketaveradi. Urgancha olib borib beraverasiz. Urganch bo'ylab ham доставка lari bor ekan og'amda.